San endi otangga qilganingga minnat qilasanmi? Otangga yedirgan, ichirganingga minnat qilasanmi? Kimsan o'zi san? Axir san mana shu ota bo'lmaganda dunyoga kelmasding-ku. Shu ota seni ko'chaga tashlab qo'yganda, o mehribonlik uyini eshigiga tashlab ketganda onang, axlatxonaga tashlab ketganda kim bo'larding? Shular-ku seni oyoqqa turg'izgan, odam qilgan, yedirgan, ichirgan, kechalari muzdak beshigingni quchoqlab, sanga ko'krak bergan, shaltag'ingni tozalab, hazar qilmasdan tagingni tozalagan shular-ku. Endi sen bularga qiladigan xizmatingni minnat qilasanmi? 2 yil, 2,5 yil tagimizni yuvgan. Ey bola badbaxt, men seni 2 yil tagingni yuvdim, axlatingni changallab demagan onamizga sen nimaga minnat qilasan? Nima ishing, qaysi ishingni minnat qilasan? Mana shu seni oxirgi xizmating bo'lishi mumkin. Peshinga janozasi o'qilishi mumkin otang, asrga janozasi o'qilishi mumkin. Erta attang qilib qolmagin, afsus qilib qolmagin, essiz-a, otam o'tib ketdi, man xizmatini qila olmadim deb erta ming boshingdan turpoq sochib nadomat qil. U foyda yo'q uni. Bugun tirikligida qilib qolgin san xizmatini. Ko'ngli tusadigan narsalarni olib kelgin. Nima yeyishligini bilasan-ku, nimani yaxshi ko'radi. Shaftolinimi, nokkimi, uzumimi, qaysi bir mevani yaxshi ko'rishini bilasan-ku. Go'shtli ovqatni yaxshi ko'radimi, suyug'ini yaxshi ko'radimi? Shuni bilmaysanmi shuncha yil yashab otangga nima? A o'shani muhayyo qilib qo'y, tayyorlab qo'y. Bir hoji akamiz bo'lardilar, Alloh rahmat etsin. 82-83 yillarni gapiradi ustoz. 82-83 yillarni gapiradi. Yanvar oyi edi. Tizza barobar ko'chada qor deydi. Onamlarni mana bu tizzalariga boshimni qo'yib, erkalanib o'tiribman, onamlar ham boshimni silab, shunda yoshligimni eslab o'tiribman. Bolam dedilar, labbay onajon, hozir bozorlarda qulpinay bormikin deb qoldi deydi. Yanvar oyida. Hozir bor, korzinkada ham bor, makroda ham bor, u yerda ham bor, topsaz bo'ladi. Qishda o'zimizni dehqonlar ham jamirishkor bo'lib ketdi. Haligi parniklarda ham qulpinayni yetishtirib yangi yillarga o'sha dasturxonga qo'yayotgan dehqonlar bor. Buni hozir topsaz bo'ladi. U 81, 82, 83 yillarda birodarlar, korzinkada ham, makroda ham yoqda tursin, bir umr qulpinay ekib dehqonchilik qilgan insonlarning xonadonida ham qulpinay bo'lmagan yanvar oyida. Agar bizaga shuni esa nima degan bo'lardik? O'sha farzandni o'zida bizamizda endi onamiz aytayaptiki, bolam qulpinay bormikin deyapti-da. Ona, qarib qoldingizmi? Esiz joyidami? Yanvarda-ya ko'chada tizza barobar qor turibdi, qulpinay qayerda bo'ladi deymizda, befarosat bo'lsak shunaqa deb bo'lamiz. Shunaqa deymiz. 100% aytamiz mana shu narsani. Lekin u farosatlik ekanda u odam. Ha, ona bor qulpinay. Yegis kelyaptimi? Shu 3-4 ta bo'lsa ko'nglim tusadi-da deydi. Bo'ldi, olib kelaman deb shart chiqib deydi. Moskvani samolyotiga o'tirib ertasi kuni 3 kilomi 4 kilo qulpinay olib keldim deydi. Farosatni qarang, g'ayratni, himmatni qarang. Oldilariga yuvib qo'ydim. Yo 3 ta yo 4 ta yedilar. Shu qo'llarni duoga qilib ko'tarib ochib duo qilyaptilar. Mana shu onamlarni duolarini Alloh dargohida qabul qilayotganini butun vujudim his qilib turibdi deydi. Shu dargohga hozir to'ppa to'g'ri yetyapti. Amin deb turdim. Shunaqa duo qildilar yig'lab. Xudoni qudrati onamni duosi bilan ertasi kundan ishim shunaqangi o'ngiga boshlab ketimdan dunyo mol quvlaydigan bo'ldi. Qaysi ishga qo'lim ursam barakot bo'lib ketdi. Shu onamni duolari bilan shu darajalarga yetdim degan ocha akamiz bor edilar, birodarlar. Shu qiyinmi?